Mana assalomu alaykum azizlar, mana hamma vohima qilishyapti, mana tip tinch, hamma yoq muzday. O'sha eski darvozadan suv chiqyapti. Nariyoqdan bir oqib chiqyapti, qaysidir bir turbadan, u ham tinch. Uni ham mana suv pasayib ketgandan keyin hammasini o'chirib tayladi mana. Mana shuni suv pasaysa nasib bo'lsa bu ham sozlaydi. Yes. To'g'ri, sal bir nosozlik bo'lgan, hay, bo'ladi bu. Bu ham bir falokat. Mana bu qishloq. Mana odamlar yuribdi bu yerga. O'sha yerda odamlar ishlayapti mana. Agar bu yerdan ko'ra olmaysizlar baribir. Bir sariq ramkani oldiga odamlar ishlayapti. Agar bir xavfi bo'lsa, o'shalar shu yerga turmaydi, qochib ketadi. Mana. Demarol xavotir olmanglar. Mana qishloq ahli tinch. Ha, yana bir nima bo'lsa, yana video qilaman. Narigi tomondan boraman, yana video qilib tushirib tashlayman mana. Hamma yoq tinch. Tepadagilar daryoni tagiga yashaydiganlar tinch yashayapti-yu, lekin qayoqdan bir Surxondaryoni u burchagida vahima tushgan, qayerga qochdi bilmay yuribdi. Hayron qolaman odamlarga.